Hali bergan yo'qmi? Ha, berganda undan keyin qonunga asosan shikoyat qilasiz. Qarang, hamma narsani topib qo'ydilar. Uchidan beri shu narsani qaytaradi, uchidan beri. Shunday mashina yo'ylarini bizga berib, bo'ldi, tushundik mana. Nimaga? Sabab? Ha, sabab. To'xtang, to'xtang. Assalomu alaykum, hurmatli vazirlarimiz, deputatlarimiz. Meni ismim Dilafruz. Samarqand viloyati Odariya tumanida tadbirkorlik faoliyatini yurgizib kelaman. Zudlik bilan 11-may kuni 2020-yil kuni 50 tacha tadbirkor bozor hududiga yig'iladi. Sababi karantin, karantinda biz chiqa olmaymiz deb juda ko'pchilik rad qiladi. Lekin biz ham bormasdik karantinda. Sababi biz mol-mulkimizni, moddiy boyligimizni, tovarlarimizni, do'konimizni himoya qilish maqsadida bozor hududiga yig'ildik. Hozirda bizlar 2017, 2018 va 2019, 2020 yildan beri bozorimiz qolishi masalasi bo'yicha yilib yukilmoqdamiz. Mana hozir karantindamiz. Karantinda hamma tadbirkorlar uyda o'tiribdi. Bola chaqasini qiynalib, boqishni o'ylab, ta'minlashni o'ylab, siqilib o'ylab turgan bir vaqtda yangi hokim tayinlandi Oqdaryo tumaniga. Sulaymonov Najmiddin Berdi. Ana shu kishi kecha kechqurun 10-may o'tar kechasi 20:30da keldi. Sekin yuraveraman. Mana shu qatorda, mana shu qatorda. Polni buziladi, magazinlar buziladi. Don tushadi debdi. Deb prezidentimiz aytayapti, hurmatli prezidentimiz. Bey, xalq bilan yasha, xalqni dardini tinglanglar. Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlanglar deb to'xtas amalda yo'q. Bizlar bilan maslahatlashgan yo'q, tadbirkorlarni chaqirtirgan yo'q. Mana shu yerdan don tushadi, hurmatli tadbirkorlar. Davay, harakatlaringni qilinglar. Mana bu yerga magazinga ko'chinglar deb bizlarga magazin qurib bergan yo'q. Yo'q, u birdan kelyapti-da, hech kim yo'q, soat 20:30 ochdim hamma uyda. Kelyapti-da, bir qatorni buzib tashlanglar. Ertadan mana bundan don tushadi deb aytyapti. U qaysi anaga to'g'ri keladi? Mantiqqa. Kovlab tashlagan mana shunday. Bizlar Oqdaryo tumani xalqi yillar mobaynida qiynalib kelyapmiz. Qaysi hokim kelsa, yo yerga, yo daraxtiga, yo bozoriga yopishadi. Bizlar qon qilib tashladi bizlar. Nervimiz tamom bo'ldi. Kecha 250 ta magazinchi, do'konchi bo'lsa, hech qaysi uxlagan yo'q. Masalan, men bo'ladigan bo'lsam, men ham uxlaganim yo'q. Men bo'ladigan bo'lsam, agar men o'zimda oladigan bo'lsam, tadbirkorlardan tashqari, men o'zim 5 ta ko'ka mana shu magazinda orqasidan kun ko'ramiz. Buyum bozorini orqasidan. Yana bitta savol. Agar buyum bozori buzilsa, ertaga bizlar karantindan chiqqanimizdan keyin 250 ta odamni, tadbirkorlarni qanday ish bilan ta'minlaydi? Bizlar loyihamizda zavod, fabrika, sex yo'q bo'lmasa, qanday ish bilan ta'minlaydi? Bizlarga qo'pol bo'lsa ham bitta hojatxona qurib bera olmagan vaqtida. Bizlar tamom bo'ldi. Nafaqat tadbirkorlar, butun xalq tamom bo'ldi. 130 milliondan magazinni beramiz, yangi bozor quramiz deb. Markaziy hojatxona. Qurilgan magazin. Ha, hozir 130 milliondan magazin biz beramiz. Mana bozor nima? Yangi bozor? Ha, yangi bozor qurilsa deb aytdi. Men o'zim bo'ladigan bo'lsam, hali magazindan men foyda chiqara olganim yo'q. Yo bir mashina, yo bir uy, yo yana bir nima qishariyot qila olganim yo'q. Kunimiz o'tdi-da. Qorin to'ydiga yuritaman. Voteyman. Men qanday yo'qdan 130 millionga magazin ola olaman? Masalan, men bo'ladigan bo'lsam, boshqa tadbirkorlarim karantin o'zi mana shu yerga kelib, mana shunday o'zim nervim siqib o'tiribdi. Tadbirkorlar ham, boshqa xalq ham butun olaman. Prezidentning gapi qayerda qoldi? Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlanglar degan. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala. Xalq bilan bizlar bilan hamjihat bu maslahatlashgan yo'q. Yangi hokim kelib. Yangi hokim keladi, bozorga yopishadi. Yangi hokim keladi, daraxtga yopishadi. Yangi hokim keladi, yerga yopishadi. Noqonuniy yapti bu narsalar. Toshkentdan tasdiqdan o'tgan deydi. U noma'lum hali. Biz o'sha yerda jahl ustida o'zimizni mol-mulkimizni himoya qilish maqsadida mansabdorlarga to'xtatinglar deb murojaat qilganimizni video syomkalarga oldi va video syomkalarni ichki ishlar bo'lim boshliqlariga, bo'limlariga topshirib, bizni ustimizdan xat qilgan. Hozirda sudga oshirmoqda bizni ishlarimizni. Har bitta tadbirkorlarga sizlar davlatga qarshi boryapsizlarmi, bunyodkorlik ishlariga qarshi boryapsizlarmi degan tahdid ishlarini olib borgan. O'shalardan tadbirkorlarimiz qo'rquvga tushib, hammasi nima qilarini bilmay, yig'lab siqtib, hozir juda qiyin ahvolda o'tirishibdi. Bo'lishi mumkin. Bizlarni iltimosimiz, bozorimiz o'z o'rnida qoldi, magazinimiz o'z o'rnida qoldi. Mana shu hokimlarga nisbatan qandaydir bir chora tadbirlarni qo'llaysizlar, iltimos. Biz juda qiynalib ketdik, Oqdaryo xalqi juda ham qiynalib ketdik. Bizning murojaatlarimiz inobatga olinmayapti.
uzatgan joyimizga qo'limiz yetmayapti. Faqat hokim mansabdor shaxslari, aralik o'rin bosarlari uzatgan joyga qo'li yetyapti. Bizga yordam beringiz iltimos.